isroil havo defa kuchlari yakshanba kuni erta tongda amaliyot uchun chaqirildi qiruvchi uchoqlar isroilni nishonga olgan eron dronlari va raketlari bilan to'qnashdi bu eron birinchi marta isroilga o'z hududidan to'g'ridan to'g'ri hujum qilishidir portlashlar sadosi Baytul muqaddas va Til Avivda ham eshitildi isroilning aytishicha eron dronlari va rokat hujumlarining to'qson qaytarilgan himoyani yorib o'tganlarning ba'zilari isroil janubidagi nevatim harbiy bga zarba berishdi 7 yoshli amini hasula uyga roketa parshasi tushgani oqibatida og'ir yaralangan bolalar qo'rqib uydan qochayotganda o'sha paytda roketa uyimizni kelib urdi kecha isoilning urush vazirlar kabinasi navbatdagi harakatini rejalashtirish uchun yig'ildi a'zolardan biri benigontizning aytishicha vaqti kelganda eron qilgan amali uchun javob beradi birlashgan millatlar tashkiloti <coughs> <coughs> xavfsizlik kengashi hujumlar ortidan favqulodda yig'ilish o'tkazdi ushbu hujum har bir qizil chiziqni kesib o'tdi va isroil o'ch olish uchun qonuniy haqqa ega biz bunga befarq bo'lolmaymiz biz jasur xalqmiz isroilga bunday ommaviy va to'g'ridan to'g'ri hujumdan so'ng isroil jim tura olmaydi biz kelajagimizni himoya qilamiz eronning birlashgan millatlar tashkilotidagi elchisi yig'ilishida suriyadagi konsulligiga halokatli havo hujumi uchun o'ch olish maqsadida qilgan amallarda haqli ekanini aytdi bu davlatlar xususan amerika isroilni g'azza qirg'ini uchun har qanday javobgarlikdan himoya qildi shu bilan ular eronni o'z diplomatik binolarini isroil hujumlaridan himoya qilish huquqidan mahrum etishdi tanglik kuchayib borayotgan bir paytda bu hujumlar xalqaro miqyosda keng ko'lamda qoralandi eronning dahshatli hujumining ko'lami va mohiyati uning isroil tuprog'iga to'g'ridan to'g'ri ilk hujumi yaqin sharq xalqlarining xavfsizligi va barqarorligiga jiddiy xavf tug'diradi. Hozir dunyo rahbarlari mintaqani tinchlantirish maqsadida keskinlikni yumshatishga intilmoqda. Bizga tinchlik yo'lida harakat qilish uchun mas'uliyat yuklangan Mintaqa va dunyo tinchligi va xavfsizligi buzilmoqda hamma isroil qanday javob qaytaradi deb kutmoqda